Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن شيدالاري. Bugun Qur'on tartili darsligining 21-chi darsini o'rganamiz. Bu darsda biz hamzaning yozilishi va vaqf ibtido va vasl xususida suhbatlashamiz. Darsdagi tayanch so'z va atamalar quyidagilar. Hamza harakat tayanch harf. Ibtido vasl vaqf. Hamzaning yozilishi. Hamzaning yozilishi deganda hamza yozuvida qanday ifoda etiladi, mana shu xususda so'z boradi. Biz dastlabki darslarimizda hamza harfi keyin ixtiro qilingan va belgi sifatida qabul qilingan to'laqonli harfga aylana olmagan, shu uchun alif bilan birga qo'llanadi, ba'zan yolg'iz ham qo'llanadi deb aytgan edik. Endi esa mana shu boradagi gapni tugallash uchun hamza harfi vav va ya harflari bilan qo'llanishi qanday yo'sinda kechishini ham o'rganmoqchimiz. Avvalda bu haqda ham qisqacha to'xtalganmiz, lekin hozir batafsil mana shu xususida so'z yuritamiz. Hamza harfi dastlab arab imlosida alif, vav va ya harflari bilan ifoda etilgan. Misol uchun muallif so'zi vav bilan yozilgan, vav harfi bilan muallif deb yozilgan, lekin o'qishda muallif deb o'qilgan. Nega vav harfi bilan yozilgan yoinki nega ya harfi bilan yozilgan desa, bunga yana qator misollar keltirishimiz mumkin. Masalan, mu'min so'zi yoinki aytaylik quri'a so'zi, mana shu so'zlarda vav ya harflari ishtirok etadi hamzaning o'rnida. Dastlab ana shu vav va ya harflari hamzani ifodalab kelgan. Nega unday deyilsa, ulamolar aytadiki, avvalda arab qabilalari mana shu so'zlarni talaffuz etishda ikki xil usulda so'z yuritishgan. Qaysidir qabilalar o'sha o'rinda hamza emas, vav yoinki ya harfini talaffuz etgan. Masalan, quri'a emas quri'ya deb talaffuz qilgan. Yoyinki mu'min emas mu'min, yoyinki muallif emas muallif deb so'zlarini mana shu tarzda talaffuz etgan. Endi ana o'sha so'zlarni yozuvda ifodalashda hamma qabila ham yozuvdagi demak so'zni to'g'ri o'qiy olish kerak, unga to'g'ri o'qishga halol bo'lmasligi kerak. Mazkur so'zlarni kimdir vav yo ya harfi bilan, qaysidir qabilalar esa hamza bilan o'qiyapti. Quri'a deb yoyinki muallif deb, muallif yoyinki mu'min deb. Endi shu yerda yechim topishgan. Kimdir hamza bilan, kimdir ya bilan, yoyinki qaysidir qabila vav bilan, qaysidir qabila hamza bilan aytadigan so'zlarni ana o'sha ya va vav harflar bilan ifodalash kerak degan xulosaga kelishgan. Shunda hamza bilan aytadigan qabilalar, masalan, muallif deb hamzani aytib ketaveradi, chunki buni ular hamza bilan aytadi, hamzani talaffuz etadi bunday o'rinlarda. Yoyinki mu'min deb, yoyinki mana ya harfi misolida ko'rsak, quri'a so'zini ya harfi bilan yozilgan,
Buni endi ya harfi bilan o'qiydigan qabilalar quriya deb talaffuz qilgan. Hamza bilan o'qiydiganlar quriya deb o'qib ketavergan. Endi hamza harfi ixtiro qilindi. Halil ibn Ahmad rahmatullohi alayhi tarafidan hamza harfi ixtiro qilindi. Yangi ixtiro qilingan harf oldinda hamzani ifodalab kelayotgan harflar ustiga yuklatib qo'ya qolindi. Shu uchun endi ular o'zlari hamzani ifoda etmaydi, lekin hamza harfiga tayanch vazifasini o'taydigan bo'lib qolishadi. Endi hamzani tushirib talaffuz etiladigan so'zlar ham bo'lgan. Masalan, shay'un so'zini kimdir shay deb hamzasiz aytgan. Ya'ni qaysidir qabila shay'un, shay'u deb hamza bilan aytgan. Bunday o'rinlarda hamza harfi yozilmay tashlab ketilgan. Hamza talaffuz etadigan qabilalar o'zlari hamzani talaffuz etib ketaverganlar. Yozuvda esa u ifoda topmagan. Hamza harfi ixtiro qilinganda ana o'shunday o'rinlarda, ya'ni oldinda hamza ifoda etilmaydigan o'rinlarda hamza harfi to'laqonli harf sifatida, demak, yozuvda tayanchsiz yozilgan. Biror harf bilan ifodalab kelingan o'rinlarda o'sha harflar ustiga yozilgani sabab ular bunga tayanch bo'lib qo'ygan hamzaga. Hamza ifoda etilmaydigan, yozuvda ifoda etilmaydigan o'rinlarda esa hamzani o'zi yozuvda qayd qilingan va mana shu bilan, demak, hamzaning yozuvdagi ifodasi to'rt xil suratga kirgan. Birinchisi alif bilan. Bunda u kasra bilan kelganda alifning ostiga yoziladi, boshqa o'rinlarda alifning ustiga yoziladi. Bu haqda oldinda ham to'xtalganmiz. Misol uchun mana maro'a, ya'muru, iromu so'zlari kabi. Ikkinchisi vav harfi bilan. Bunda u faqatgina vav harfining ustiga yoziladi, hech qachon vavning ostiga hamza yozilmaydi. Masalan, mu'min, mu'azzin, labu'a so'zlari kabi. Uchinchisi ya harfi bilan. Bunda u ya harfining ustiga ham, ostiga ham yozilishi mumkin. Muhimi, hamza yuklatilgan ya harfida nuqtalar tushirib qoldiriladi, nuqta qo'yilmaydi. Mana misol uchun quri'a, sa'ala, fa'ida so'zlari kabi. To'rtinchi ko'rinish, ya'ni hamzaning yozuvda ifodalanishidagi to'rtinchi ko'rinish bu hamzaning yolg'iz holda yozilishi hisoblanadi. Bu misol uchun mana bu so'zlarda o'z ifodasini topgan. Fa'a va amana shay'u. Bu o'rinlarda ilgarilari hamza harfi yozilmay tashlab ketilgan, lekin keyinchalik hamza ixtiro qilingach yozuvda uni alohida ifoda etish yo'lga qo'yilgan. Demak, bu o'rinlarda vav va ya harflari faqatgina tayanch vazifasini o'taydi, hech qanday tovush ifoda etmaydi. Misol uchun mana ikkita so'zni bir qator ko'rib chiqaylik. Mana muallif so'zi. Muallifu. Muallifu. Bu muallifu, ya'ni hamza bilan o'qiladi. Agar hamza bo'lmaganda muallif deb o'qish mumkin bo'lardi. Ikkinchi misol qori so'zi. Agar hamza bo'lmasa qori deb o'qilishi mumkin edi. Endi ushbu hamzaning ko'rinishlariga 3ta, 4tadan aniqrog'i 8ta, 9tadan ekan so'zlarni ko'rib chiqamiz. Mana shu mashq orqali hamzaning yozuvdagi ifodasini, demak, ko'zimizga singdirib, zehnimizga yaxshilab joylashtirishga harakat qilamiz. 55-chi mashq. Akhadha, ya'khudhu, qara'a, yaqra'u, majra'un, innama, law'atun, ma'wan,
Endi Hamzaning vav harfi bilan birga yozilishi, ya'ni vav harfi ustida kelish suratlarini ko'ramiz va mana shu harf, mana shu birikma ishtirok etgan so'zlarni o'qib chiqamiz. Fuadu juz'u mu'arrihun yu'minu mash'umun lu'lu'atun yaqra'una su'alu. Endi Hamza harfining ya harfi bilan birga qo'llanish misollarini ko'rib chiqamiz. Budi'a ra'isu ji'tu shi'tum bari'ikum yastahzi'u yawmi idhin quri'a oxirgisi hamzaning yolg'iz holatda qo'llanishi misollari amana fai'u atayna mar'u sawatihima juz'an bara'atun muru'atun. Navbatdagi mavzu vaqf, ibtido va vasl xususida. Vaqf so'zi aslida to'xtamoq, to'xtab turmoq degan ma'nolarini anglatib, qiroat ilmida Qur'on o'qishdan to'xtab nafas olishni bildiradi. Ya'ni qiroatni tugatish maqsadida to'xtash ham, uni yana davom ettirish uchun to'xtash ham vaqf deb atalaveradi. Masalan, iyyaka na'budu jumlasida iyyak deb to'xtasa, mana shuni vaqf deydi. Yoyinki iyyaka na'bud deb to'xtarsa, bu ham vaqf bo'ladi. Ibtido. Ibtido aslida boshlamoq, bir narsaga kirishmoq degan ma'noni anglatadi. Qiroat ilmi istilohida esa Qur'on o'qishga kirishish, umuman o'qishni boshlashni bildiradi. Ya'ni qiroatga dastlabga kirishishni ham qiroat mobaynida to'xtab vaqf qilgandan so'ng qiroatni davom ettirish maqsadida Qur'on o'qishga o'tishni ham ibtido deb ataladi. Vaqf va ibtidoning o'ziga yarasha qonun qoidalari, tushunchalari bor. Bu haqda inshaalloh kelgusi darslarda to'xtalamiz. Hozir esa vasl xususida to'xtalamiz. Vasl bu lug'atda bir narsani bir narsaga qo'shish, birlashtirish, juftlashtirish ma'nolarini anglatadi. Istilohda esa kalimalarni bir-biriga qo'shib, bir nafasda o'qishni vasl deyiladi. Masalan, iyyaka va na'budu kalimalarini qo'shib, bir nafasda iyyaka na'budu deb o'qilsa, mana shu vasl qilindi deb ataladi. Ya'ni mana shuni vasl deyiladi. Vasl qilinayotgan so'zlar xuddi bir so'z kabi ulab bir nafas bilan o'qilish kerak. Agar to'xtab nafas olib bo'lib-bo'lib aytilsa, u vasl bo'lmaydi, balki sakta yoki vaqf deb ataladi. Vasl qilish kerak degan o'rinda, demak, bir nafasda ulab o'qish lozim bo'ladi. Biz ushbu darsga qadar
so'zlarni yakka-yakka holatda o'qib o'rganib keldik. Endi esa vaslni o'rganamiz. Ya'ni so'zlarni bir-biriga qo'shishni o'rganamiz. Shu o'rinda bir narsani men eslatib o'tmoqchiman. Ba'zi bir mana shu qoidalarga misollarni, mashqlarni ko'proq berganmiz. Nega? Qur'onga tushguncha tilimiz qayralib, malakamiz mustahkamlanib, tugallanib qolsin. Yaxshi o'zlashtirmasdan Qur'onga kirishsak, Qur'onni xato o'qishga to'g'ri keladi. Hozir mana shu mashqlarni biroz ko'paytirib, mashqni puxta qilsak, inshaalloh Qur'onga tushganimizda uni bexato o'qish malakasiga ega bo'lib olgan bo'lamiz. 57-chi mashq. Iyyaka na'budu an'amta alayhim wa ma li ahadin لتؤمنن به ثم ليقطع قل أرأيتم كذبت ثمود نبشرك بغلام فصل لربك وليديني لكم دينكم ألم تر كيف فعل ربك فأما من ما خلق خفت موازينه كأنهم أعجاز نخل لم يلد ولم يولد على صلاتهم يحافظون عشية أو ضحاها فكذبوه فعقروها وأما من أوتي إذ قال يوسف فدمدم عليهم فسوف تعلمون وأغطش ليلها ولسوف يرضى فأنى يؤفكون لأملأن جهنم سلام هي حتى Bu darsdagi mashqlarimiz mana shulardan iborat. Endi ayrim qo'shimcha ma'lumotlarni e'tiboringizga havola etamiz. Hamzaning yozilishidagi mazkur turlicha holatlar uning talaffuziga hech qanday ta'sir ko'rsatmaydi. Hamza so'zning boshida faqat alif bilan yoki yolg'iz holda yoziladi. Vav va ya harflari bilan so'z boshida kelmaydi.
Bizning maqsadimiz yozishni emas, o'qishni o'rganish bo'lgani uchun hamzaning qachon qaysi ko'rinishda yozilishi haqida to'xtalmadik. Ya'ni biz hozir yozishni o'rganmoqchi emasmiz, o'qishni o'rganmoqchimiz. O'rganmoqchimiz shu uchun hamzaning qachon alif bilan, qachon vav, qachon ya harf bilan qo'llanadi, qachon yolg'iz yoziladi, bu xususda to'xtalib o'tirmadik. Aslida buning ham qonun qoidasi, o'zining ham me'yorlari bor. Buni endi ana shu yozuvga ehtiyoji bor kishilar o'rganishlari mumkin. Alif harfining yozuvida 3 xil vazifasi mavjud. Birinchisi, cho'ziq a ullisini ifodalash. Bu uning asl vazifasi hisoblanadi. Ikkinchisi, hamzaga tayanch vazifasi. Uchinchisi, tanvinga tayanch vazifasi. Vav va ya harflari yozuvida 4 xil vazifada keladi. Birinchisi, vav va ya undosh tovushlarini ifodalab. Bu ularning asl vazifasi hisoblanadi. Bunda ular sukun va harakatlarni qabul qiladi. Ikkinchisi, cho'ziq u va cho'ziq i unli tovushlarini ifoda etadi. Bunda ular hech qanday belgisiz yoziladi va vav o'z jinsdoshi zammadan so'ng ya esa ham jinsi kasradan so'ng yoziladi. Uchinchisi, cho'ziq a unlisini ifodalab keladi. Bunda ular o'zlariga jinsdosh bo'lmagan fathadan so'ng belgisiz holatda yoziladi. Oxirgisi, ya'ni 4-uchinchisi g harfi ostida berilmoqda. Hamza harfiga tayanch vazifasi, ya'ni bu harflar hamza harfiga tayanch vazifasini o'taydi. Bunda ya harfining nuqtalari tushib qoladi. Endi e'tiboringizga darsga doir topshiriqni havola etamiz. 31. Topshiriq. Hamza haqidagi tushunchangizni bayon qilib bering. Vaqf qoidasini ta'riflab bering. Vasl qoidasini va u qanday ijro etilishini og'zaki so'zlab bering. Quyidagi savollarga javob bering. Hamza harfi so'z boshida qaysi ko'rinishlarda keladi? Hamza qaysi harfning faqat ustiga qo'yiladi? Ibtidoning ma'nosi nima va u nimani anglatadi? Alloh subhanahu va taolo bu darsda olgan ilmimizni o'zi manfaatli qilsin, o'zi oson qilsin, ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bersin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.